hammaga assalomu alaykum ko'p kishi mendan green kartasiz ya'ni boshqa viza bilan masalan student vizasi yoki turist vizasi shunga o'xshash vizalar bilan amerikaga borsam iştopip, alamam, ish topib ishlab keta olamanmi deb so'rashadi shu sababli bugungi video aynan new yorkda qanday ish topish va kim qancha oylik olishi haqida bo'ladi demak new yorkda boshqa shtatlarga nisbatan ish topish osonroq va hatto hujjati bo'lmaganlar ham ish topishi mumkin lekin siz new yorkka kelganingizdan pul ishlab yig'ib boyib ketaman deb o'ylamang chunki new yorkda hayot juda qimmat uy ijara narxlari oziq ovqat telefon internet transport meditsina bularning hammasi boshqa shtatlarga nisbatan ancha qimmat demak qanday de qilib ish topish haqida gapiradigan bo'lsak turli vizalar bilan kelganlarning green kartasi bo'lmaydi va qonuniy ishlay olmaydi lekin green kartasiz ham ba'zi joylarda ish topsa bo'ladi masalan til bilmaganlar rusкая reklama saytidan bemalol ish izlashingiz mumkin bu saytda hujjatli bo'lganlar ham va bo'lmaganlar ham ish topsa bo'ladi amerikaga yangi kelgan immigrantlar 2000-3000 dollargacha maosh olishlari mumkin albatta qayerda necha soat ishlash va til bilish yoki bilmaslikka ham bog'liq masalan qanaqa ishlar va kim qancha maosh oladi o'rtacha narxlarni aytib o'taman ayollar uchun bola qarash haftasiga 600 dollar birovni uyiga uborkaga borish soatiga 10 dollar qariyalarga qarash kuniga 100 dollar magazinlarda kassyerlik qilish soatiga 15 besh dollar yoki restoranlarda oshxona ishlash soatiga 12 ikki dollar erkaklar uchun qurilishda ish soatiga 15 besh dollar magazinlarda yuk tashovchilik ishi kuniga 100 dollar mebel tashovchilik ishlari soatiga 25 besh dollargacha ofitsiantlar kuniga 150-200 ikki yuz basboy ba, ya'ni ofitsiant yordamchisi kuniga yuz yuz ellik dollargacha maosh olishadi bu ishlarda hujjati bo'lmaganlar ham bemalol ishlashi mumkin bundan tashqari ish topib beruvchi rus agentstvalar bor bunaqa agenсsтvalar sizga ish topib berishadi va bir haftalik maoshingizni olishadi yoki taxminan 600 yuz dollar xizmat haqi keyingi variant o'zingiz ham rus rayonlariga borib magazinlarga restoranlarga kirib ish so'rashingiz mumkin bugungi ma'lumotlarim shulardan iborat edi keyingi videoda uchrashguncha omon bo'ling